Qani bu to'polonchi? Ey, qanisan? Bu yoqqa kel. Ya, Barselona, Barselona. To'xtab tur, senga zo'r narsa bor. Mani taniysanmi? Ha? Kim bu? Qodir Husanov. Yo'q, e. Kiyib ko'rasanmi? Ha. Mani yechib tasha. Bor, tez kiygin. Bor, aziz, yugur. Mustafa, shu yerdamisan? Yoping, yoping, hayal bo'ladi, yoping. Ha, mana buni ham kiygin. Tezroq bo'l, tezroq bo'l. E, ayov ketdi-yu. Tayyormisan? Qani? Choch chiqaraylik buni chochini bitta ushichi. Haqiqiysi, haqiqiysi. Qani aylanchi formani bitta ko'ring. O, zo'r, zo'r. Husanov yelkasidan bitta qo'yib ber, qani bitta ko'raylikchi. Oy, ag'darib tushdi-yu. Подкат tashlachi, подкат. Подкат qanaqa bo'lardi? Молодец. Gol urgandan keyin nima qiladi Husanov gol urgandan keyin? Молодец, 5 tasha. Necha yosh eding? 5. 5 yoshli bola shuncha narsani bilyapti. Haqiqiy Husanov muxlisi. Bitta layk qo'yamizlar, kimga agar shunaqa formalar kerak bo'lsa, Elite Sportga kelaverasizlar. Hammasi Hammasiga rahmat.